Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Mana 2021-yilni ham kutib oldik. Ushbu 2021-yil barchamizga baxt va omadlar olib kelsin. Bugun 1-yanvar. Shu munosabat bilan ko'chaga chiqib, Uzun tumanimizdagi holatni o'rganishga qiziqdim. Ko'cha juda sovuq edi. Hozir bu jarayonda o'zlaringiz videoda ko'rishlaringiz mumkin. Kimda qanday takliflar bo'lsa, bemalol izohlarda yozib qoldirishlari mumkin. Yana bir bor yangi yillaringiz qutlug' bo'lsin. Mana archalar muzlab qolgan. Daraxtlarda juda sovuq. Ko'cha bomboshga o'xshaydi. Bu reys o'rtoqlar, bu ishlamaydi. 1-yanvar. Tamam, 1-chi Malandion pavoroti. Mana chorraha o'rtoqlar. Mana Uzun tumani. Yashil yondi. Park tumani daraxtlari. Mana xovlab qolgan park. Bu sovuqda hech kim kelmaydi. Mana o'rtoqlar, ko'rishlaringiz mumkin. 1-yanvar kuni hamma uyda issiqqina pechkan tayda. Bu yerdagi do'konlar ham hammasi ishlamayapti.